Bugün dasturimizda Mustaqillikning 30 yilida 8-chi marta kimlar amnistiyaga tushdi? Kanalimizni kuzatib boring. Qozog'istonda dizel ortidan benzin ham qimmatladi. Muammo nimada? Tafsilotlar dasturimizda. Dubaydagi Expo ko'rgazmasida atigi bir oyda Qozog'iston pavilyoniga 200 ming ziyoratchi keldi. Biz bilan qoling. Ortiqcha tekshiruvlar yo'q. Qozog'istonda tadbirkorlarga talablar reyestri ishlab chiqiladi. Majlis yig'ilishida Milliy iqtisodiyot vaziri Asiyat Yirg'aliyev aytishicha, endilikda biznes obyektlari faqat qonunchilikni buzish holatlari aniqlangan taqdirdagina tekshiriladi. Bundan tashqari, yangicha ishlash tartibiga ko'ra biznes sohiblari zimmasidagi yuklama va ortiqcha xarajatlar kamayadi. Yangi qonun loyihasiga ko'ra, hisobotlarda raqamlashtirishga ustuvorlik beriladi. Bu esa ortiqcha qog'ozbozlikni bartaraf etadi. Данный реестр будет содержать исчерпывающий перечень обязательных требований к бизнесу. Mazkur reyestrga biznesga bo'lgan talablarning barchasi kiritiladi. Ya'ni ro'yxatga ko'ra to'la tasavvur paydo bo'ladi. Shu bilan birga korxonaga nisbatan qo'llanilgan u yoki bu talab qayta ko'rib chiqiladigan yoki bekor qilinadigan aniq sanalar ham kiritiladi. Mazkur reyestr adliya axborot tizimi bazasida shakllantiriladi. Tegishli tajribaga ega Adliya vazirligi qoshidagi qonunchilik instituti ayni vaqtda reyestrga zarur texnik yordam ko'rsatilishini ta'minlaydi. Обеспечивать институт законодательства при Министерстве юстиции, который уже имеет подобный опыт. Qozog'istonda kichik va o'rta biznes subyektlari chiqarayotgan mahsulot hajmi 25.4 marta ortdi va 17.5 trillion tengani tashkil qildi. Finprom.kz portali ma'lum qilishicha, mahsulotning salmoqli qismi kichik biznesga to'g'ri keladi. Bu sektorda 12.4 trillion tenga daromad olindi. O'rta biznes ulushi birmuncha kam, 3.4 trillion tenga. Shuningdek, xususiy tadbirkorlar va dehqon xo'jaliklari ham ancha daromad olgan. Ta'kidlash lozimki, Qozog'istonning barcha mintaqalarida kichik va o'rta biznes o'sishda davom etdi. Chiqarilgan mahsulot hajmining deyarli yarmi Almaty va Nur-Sultonga tegishli. Qozog'istonda benzin qimmatlashdi. Shu jumladan AI92 markasi 178 tengaga yetdi. Bu yonilg'ining 1 litri ancha vaqtdan beri 168-175 tengaga baholanayotgandi. Lekin oktyabr oyi o'rtalaridan boshlab ko'tarildi. AI95 markali benzin ham qimmatlashdi. 205-214 tengaga atrofida. Bundan tashqari, so'nggi oylarda dizel bahosi ko'tarildi. Avto yonilg'i bekatlarida uning 1 litri 230 tengani tashkil qilmoqda. Eksport tobora ortib bormoqda. Qozog'istonda mahsulotni xorijiy bozorlarda ilgarilatiladigan kompaniyalar saralab olindi. Savdo va integratsiya vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, mahsulotlar Rossiya, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari, O'zbekiston va Qirg'izistonga yo'llanadi. Saralash eksport akseleratsiyasi dasturi doirasida amalga oshirildi. 350 dan ziyod talabgor orasidan oziq-ovqat, yengil va kimyo sanoati, mashinasozlik, transport, ta'lim, innovatsiya, kompyuter va muhandislik xizmatlari bilan shug'ullanuvchi 101 ta korxona saralab olindi. Bu kompaniyalarning 3dan 1 qismi kichik, yana shunchasi o'rta biznesga taalluqli. Dasturda mamlakatning deyarli barcha mintaqalaridan bo'lgan tadbirkorlar bor. Endi ular ta'lim oladi, ehtimoliy xorijiy hamkorlar bilan bir necha B2B formatida muzokaralar o'tkazadi. Dastur doirasidagi ishlar shu bilan tugamaydi. Eksportchilarga yil davomida har tomonlama yordam ko'rsatiladi. Ularni savdo missiyalarida qatnashishga taklif qilishadi. O'tgan sutka davomida Qozog'istonda yana 1312 odam koronavirus bilan xastalandi. Antireytingda 166 bemor aniqlangan Almaty shahri peshqadam. Pavlodar mintaqasida 156 holat ro'yxatga olindi. 3-chi pog'onada Qarag'andi va Shimoliy Qozog'iston. Viloyatlarda 145 nafardan COVID tashxisi tasdiqlandi. Pandemiya boshlanganidan buyon mamlakatda tasdiqlangan koronavirus holatlari umumiy soni 943 mingni tashkil qildi. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, 44 mingdan ziyod qozog'istonlik bu xastalikka qarshi davolanyapti. Shundan taxminan 8 ming nafari statsionarlarda. Ta'kidlash lozimki, shu kungacha Qozog'istonda 7,559,996 odam to'la emlandi. We'll be right back.
Rumıniyada epidemiologik vaziyat yomonlashishi oqibatida koronavirus yuqtirganlarni davolash uchun Germaniyaga olib ketishyapti. 3 reys rejalashtirilgan. Har birida 6 bemordan bo'ladi. Ta'kidlash lozimki, Rumıniyada xastalanish holatlari Yevropa ittifoqida eng yuqori ko'rsatkichda. Bemorlar ko'pligi sababli jonlantirish bo'limlarida joy qolmadi hisob. COVID-19 tarqalishi jadal sur'atlarda davom etayotgan bir vaziyatda Niderlandiyada cheklov choralari kuchaytirildi. 6-noyabrdan boshlab mamlakatda barcha jamoat joylarida niqob taqish talab qilinmoqda. Shuningdek, kvini boshidan o'tkazganlar va to'la vaksina olganlarga sanitar ruxsatnomalar joriy etiladi. Kafe, muzey, kinoteatr va fitnes zallariga kirish uchun undan foydalaniladi. Ta'kidlash joizki, Niderlandiyada xastalanish holatlari jadal ortmoqda. Kuni kecha mamlakatda yana 7,5 mingdan ziyod fuqaroda COVID-19 aniqlandi. Kolumbiyada yuz bergan loy ko'chkisi natijasida eng kamida 11 odam halok bo'lgani aniqlandi. Ko'plab jarohatlanganlar bor. O'nlab odamlar bedarak yo'qoldi. Shoshilinch xizmatlar va politsiya ularni axtarmoqda. Reuters xabariga ko'ra, mintaqada tinimsiz davom etayotgan yomg'irlar falokatga sabab bo'lgan. Qirg'izistonda ijtimoiy xizmatlar raqamli ekotizimini yaratish rejalashtirildi. Shuning hisobiga aholiga, ayniqsa zaif qatlamlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar manzilli va shaffof bo'lishi ta'minlanadi. Xabar agentligi bergan ma'lumotga ko'ra, Mehnat vaziri Qudaybergen Bozarbayevning Jahon banki vakillari bilan onlayn uchrashuvida shu masala muhokama qilindi. Tomonlar ustuvor yo'nalishlar hamda vazirlik rejalarini muhokama qildi. Asosiy jihatlardan biri iqtisodiy chora-tadbirlar vositasida aholi bandligiga ijobiy ta'sir ko'rsatish. UNICEF Turkmenistonga 5400 qo'l uchun dezinfektor va 600 mingdan ziyod tibbiy niqob topshirdi. Ushbu vositalar mamlakat sog'liqni saqlash va ta'lim vazirliklari o'rtasida taqsimlanadi. Buning uchun o'tkir yuqumli kasalliklarga qarshi faoliyat bo'yicha mamlakat rejasi doirasida mablag' ajratildi. Bu haqda centralasia.media ma'lumot tarqatdi. O'zbekistonda madaniy meros bilim yurtlari ochiladi. Ular bir qancha turizm va xizmat ko'rsatish kollejlari bazasida 2022-yildan ish boshlaydi. Bundan tashqari, Ipak yo'li xalqaro universiteti filiali faoliyatini boshlaydi. Ta'kidlash joizki, ushbu oliy ta'lim maskaniga davlat granti asosida ta'lim olishi uchun SHHT, MDH va Turkiyzabon davlatlar hamkorlik tashkiloti davlatlari fuqarolariga yiliga 85 o'rin ajratiladi. Qozog'istondagi 2200 mahbus amnistiya olishi mumkin. Bugun mamlakat parlamenti majlisida shunday bayonot berildi. Yangi qonun loyihasini Ichki ishlar vaziri Yirlan Turg'unbayev taqdim etdi. Uning ta'kidlashicha, o'ta og'ir jinoyatlar sodir etganlarga bunday yengillik berilmaydi. Shuningdek, probatsiya hisobida bo'lgan 11310 shaxsga yengillik berilishi, 1294 qozog'istonlikning jazo muddati qisqarishi mumkin. Vazir ta'kidlashicha, tez kunlarda sudgacha ko'rib chiqilayotgan 5000 jinoiy ish qisqartiriladi. Mamlakat boshlig'ining topshirmasiga sakkiz ichki ishlar ministrligi tavsiyasi. Davlat rahbari topshirig'iga ko'ra, Ichki ishlar vazirligi tomonidan mustaqillikning 30 yilligi munosabati bilan amnistiya e'lon qilish to'g'risida qonun loyihasi ishlab chiqildi. Undan maqsad yengil va o'rta og'irlikdagi jinoyatlar uchun qamoq jazosidan ozod qilish. Shuningdek, ba'zi og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar uchun jazo muddati qisqartiriladi. Amnistiya faxriylar, voyaga yetmaganlar, katta yoshdagilar, 1-2 guruh nogironlari va boshqa fuqarolarga davlat xavfsizligiga jiddiy tahlika tug'diradi. Maydigan shaxslarga nisbatan qo'llaniladi. Qonun loyihasi jamoat arboblari va ilmiy ekspertlar bilan muhokama qilindi. Eslatamiz, prezident Qosim-Jomart To'qayev fuqarolariga davlat xavfsizligiga jiddiy tahlika tug'dirmaydigan jinoyatlar uchun javobgarlikka tortilgan shaxslarga affi umumiy joriy etilishini bildirgandi. Mustaqillikning 30 yili davomida 8 ta amnistiya o'tkazildi. Shu kunlarda respublikadagi 64 ta muassasa va 16 tergov izolyatorida 34 mingdan ko'proq odam bor.
Qozog'iston tarixida Sibir ulusi va Toybug'a poytaxtda shu nom ostida ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Uning ishtirokchilari qozoq davlatchiligi oyoqqa turishida uluslarning o'rnini muhokama qilishdi. Mamlakatimiz tarixiga eng ko'p ta'sir ko'rsatgan etnoslardan biri Toybug'a ulusi va Sibir xonligi asoschilari bo'lgan. Ularga oid tarixiy faktlar ilmiy jamoatchilik e'tiborini o'ziga tortmoqda. Toybug'a xon mashhur lashkarboshlaridan biri. U Batuxon yurishlarida qatnashgan, Chingizxon, Jo'jixonlar zamondoshi bo'lgan. Oltin ordaning bosh ustunlaridan edi. Ekspertlar ta'kidlashicha, uning mamlakatimiz davlatchiligini shakllantirishdagi xizmatlari katta. Ushbu konferensiyadan maqsad bizda bo'lgan buyuk insonlarni xalqqa tanishtirish. 400 xorijlik, yevropalik, rossiyalik manbalarda Toybug'a Batuxon bilan birga Yevropaga borgani tasdiqlanadi. Almatidagi Nazarboyev Zakovat maktabi o'quvchisi Bogdan Mironov bino havosidagi karbonat angidrid gazi ulushini hisoblovchi qurilma yaratdi. Bu apparat gaz miqdori ko'paygan taqdirda avtomat shaklda uni me'yoriga keltiradi. 9-sinf o'quvchisi avtonom ventilyatsiya tizimi keng ko'lamda ishlatilgan taqdirda global isish muammosini hal qilishga yordam beradi deb hisoblaydi. U o'z loyihasini ilmiy loyihalar respublika tanloviga taqdim etdi. Данное устройство предназначено для вентиляции. Mazkur qurilma karbonat angidrid gazi ko'payib ketgani sababli yuz beradigan charchoq va holdan toyish muammosini hal qilishga mo'ljallangan. Binolarni ventilyatsiya qilish uchun zarur. Hozir biz yashayotgan binolarda amalda havo yangilanishi muammosi hal qilinmagan. Hamma teshik tirqichlar yopilgani sababli ventilyatsiya umuman yo'q deya olamiz. Mazkur uskuna tashqi muhitga ulanadi. Unda karbonat angidrid datchigi bor. Konsentratsiya ortganida u o'z-o'zidan ishga qo'shiladi va xona ichiga toza havo haydaydi. Tanlovda Qozog'istonning turli mintaqalaridan kelgan 300 dan ziyod zakovat maktablar o'quvchilari qatnashmoqda. Ular ilmiy texnik rivojlanishning iqtisodiyotga ta'siri, yashil texnologiyalar ishlab chiqish, matematik modellashtirish, shuningdek, mamlakat tarixi va turizmni rivojlantirish kabi yo'nalishlarda bellashmoqda. O'tgan bir oy davomida Dubaydagi Expo ko'rgazmasidagi Qozog'iston pavilyonini 200 ming nafardan ziyod odam tomosha qildi. Sharq me'morchiligi va zamonaviy raqamli yechimlar energiyasi o'ziga jalb etdi. Pavilyon konstruksiyasi, nomadlarning jahon madaniyatiga qo'shgan ulushi, mamlakat tabiati va zamini boyliklari ko'pchilik e'tiborini qozondi. Pavilyoningiz eng yaxshilaridan biri. Ayniqsa shou tomoshalar ajoyib. Mamlakat tarixi ajoyib aks ettirilgan. Hammasi oldinda, hammasi yaxshi. Ajoyib mamlakatingiz bor. Juda baxtliman. Pavilyonning alohida zonasida mamlakatning investitsiyaviy salohiyati va iqtisodiy imkoniyatlarini namoyish etildi. Bu yerda strategik davlat dasturlari, shu jumladan tranzit transport, xalqaro loyihalar, innovatsiyalar, raqamlashtirish mahsulotlari taqdim etilgan. На данном этапе у нас уже проработано порядка 30 павильонның бизнес бөлімінде өткізіледіген 30 тача махсус тәдбірлер көзде тұтылған. Оларда Қазақстан тәдбіркорлары, дүниенің түрлі мемлекеттері, ұзақ жақын хориждан келген инвесторлар іштирак етеді. Из ближнего и дальнего зарубежья. Ta'kidlash lozimki, dastlabki prognozlarga ko'ra, ko'rgazmada 25 million mehmon bo'lishi mo'ljallangan. 70%ini xorijliklar tashkil qiladi. Bu esa 168 yillik ekspolar tashkil qilish tarixida rekord ko'rsatkich. Turli jondorlar suyagidan haqiqiy san'at asarlari. Qarag'andi viloyatidan bo'lgan Jomart Malik ulardan turli asboblar va idish tovoqlar yasaydi. U bolaligidan mana shu hunar bilan shug'ullanib keladi. Kasb sirlarini otasidan o'rgangan. Ustaning aytishicha, buyumlar chiroyli ko'rinishi uchun material shaffofligi va rangini saqlab qolish zarur. Suyak detallarini yog'och va charm bilan birga ishlatadi. Hatto shoxlar, tuyoq va tishlardan ham foydalanadi. Et chebin suyak qoladi ko'y. Сол сүйектерді алып кеп, мен тағы да бір рет. Гөшіні істимал қылғач сүйеп қалады. Лекен онда немедер ясаш үшін, яқшылап қайнатып алыш зарур. Суға сода қошаман. Нәтижеде арысша май шығып кетеді. Сүйек юмшайды. Көпінше күректен пайдаланамын. Оның майданы кең. Көп нәрсе чизиш мүмкін. Өзіміздің ұлттық нақышта суреттер бейнелеймін сүйекке. Usta o'z san'atini ommalashtirmoqda. Barcha istovchilar uchun bepul master-klasslar o'tkazadi. Shogirdlaridan bir qismi bu kasb bilan professional shug'ullanish niyatida. Jomart muallimning istagan buyumlarina, qobizlarina, Yosh usta to'garagiga kelishimdan maqsad, ustoz yasagan qobizlar, o'tovlar meni qiziqtiradi. Suyak va yog'ochdan ko'p narsa yasash mumkin ekan. Shoxlardan esa baliq, haykalcha ishlaymiz. Jeni, miz,
мүйізден балық, мүсін, сондайлар жасауға болады.